Men ketyapman, sizlar qolyapsizlar. Sherobod 5 o'ng tarafga qaranglar. 3, 2, 1, ketdik. Men boshda esimdan chiqib qolyapti. Get Consulting jamoalar aka gapiramiz. Koreyaga mana bugun jo'natyapmiz, xudo xolasa. Katta rahmat sizlarga, xursandmiz. Men Tursunboyev Diyor Get Consulting orqali qisqa muddatda o'z vizam qo'lga kiritdim. Pasportni berib, barmoqlar qo'shib bosadigan joylar. Men Abdulla Muhammad Qodir, Koreyaga ketish orzuyimizda mana bugun Koreyaga ketish niyatimiz amalga oshdi. Men Sodiqjonova Husnira Get Consulting orqali Koreyaga vizaga topshirgandim. Qisqa muddat ichida vizamni qo'lga kiritdim. Buning uchun Get Consulting jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Get Consulting eng zo'ri. Hozir o'quvchilarni sizlarga gap bor ekan, eshitinglar.